Assalomu alaykum do'stlar, salomat mısızlar, ahvollaringlar yaxshimi? Qiylanmasdan ro'zador hovuzlar holatda kunni kech qilib, tungi ibodatlar bilan haqqimizga duo xayrda salomat yuribsizlarmi? Ba'zi bir narsalarda to'plaganidek shular haqida sizlarga aytmoqchiman. Bu xaritaki payg'ambar alayhisalotu vassallam davrlarida taqriban, ya'ni taxminan mana shunday ko'rinishda ega bo'lgan Makka shahrini qiyofasi. Shu haqda biroz ma'lumot berib o'tmoqchiman inshaalloh. Makka shahri uni shu vaqtda jahiliyat davrlarida, ya'ni 571 va 632 yillar oralig'ida taxminan shunday ko'rinishga ega bo'lib, bu davrda payg'ambar alayhisalotu vassallamni hayotida bo'lgan ajoyib voqealar, insonlar haqlarida ham biroz ma'lumotlar berib o'taman inshaalloh. Uni shu vaqtda Makka shahrida taxminan 3000 xalq yashagan, ya'ni 3000 odamdan iborat bo'lgan ekan. Bu Makka mukarramani uni shu vaqtdagi ko'rinishlarini bittasi. Bu ikkinchi suratimizda payg'ambar alayhisalotu vassallamni ham qaynatalari, ham do'stlari, ham o'zidan keyingi xalifalari bo'lgan insonlarni, sahobiy ikromlarni uylari ko'rsatib o'tilgan Makka shahrida Ka'badan qanchalik qayerda farq qilinishligini, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambar alayhisolatu vasallamni ham do'stlari, ham qaynotalari bo'ladi va birinchi xalifa hisoblanadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin. Ikkinchisi Umar tog'ini pastki qismida Umar ibn al-Xattobni xonadoni, Umar ibn Faruqni xonadonlari tug'ilib o'sgan joylari hisoblanadi. Umar ibn Xattob payg'ambar alayhisolatu vasallamdan keyin Abu Bakr Siddiq va Umar ibn Xattob ikkinchi xalifa hisoblanadi. Bu kishi ham payg'ambar alayhisolatu vasallamni qaynotalari hisoblangan. Bu suratda yuqoridan Makka va Makka atrofidagi joylashgan tog'larini nomlari va joylari ko'rsatib o'tilgan. Chapda birinchi ko'ringan narsa Makka-i Mukarrama, bu joyda Ka'ba-i Muazzama joylashgan bo'lib, undan yuqoriroqda Xiro g'ori joylashgan. Bu Xiro g'orida hammamizga ma'lum va mashhur Alloh taolo Qur'oni Azimush Sha'nda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhisolatu vasallamdan Iqro surasini, ya'ni Iqro oyatini birinchi oyat kalimani tushirgan g'or mana shu joyda joylashgan bo'ladi. Undan sal pastroqda Savr g'ori turibdi. Bu Savr g'ori deb yozib qo'yilgan joyda ajoyib voqealardan bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Makkadan Madinaga hijrat qilib ketayotgan vaqtlarda, ya'ni do'stlari Abu Bakr Siddiq bilan mushriklardan qochib Makkani tashlab chiqib ketayotgan vaqtlarida mana shu g'orda 3 kecha kunduz istiqomat qilib yashirinib o'tirganliklari voqeasi bor. Ya'ni Qur'oni Karimda kelgan o'rgimchak in qurib olishligi va u yerga kabutarda uy qurib olishligi voqeasi keltirilgan. Mana shu Savr g'orida shu voqealar inshaalloh bo'lgan ekan. Xo'p, undan o'ngroqqa yuradigan bo'lsak, shimoli g'arb tarafga yuradigan bo'lsak, Mino vodiysi va Mino tog'lar atroflari joylashgan. Bu Mino Makkaga haj qilishlik uchun borganimizda inshaalloh birinchi kunida Makkaga chiqiladi. Ya'ni Arofat kunidan bir kun burun Makkadan Mino maydoniga tomon qarab yuriladi. Hamma hojilar Mino vodiysiga to'planadi. Ana shu joyda bir kecha tunalgandan so'ng ertasi kuni ertalabdan boshlab hamma Arofat maydoni va Arofat tog'iga qarab yuriladi. Arofat maydonini hammamiz bilamiz. U joyda to'planganda Alloh taologa ko'p istig'for, duolar qilinadigan joy. Bu joydagina faqatgina ikki namoz jamlanadi, ya'ni peshin namoz bilan asr namozini bir azon va ikki takbir bilan jam qilib o'qiladi. Bu joyda shom namozini o'qib bo'lingancha bo'lingan vaqtdan keyin o'sha hojiboshi saylanadi. Halili o'sha hojiboshlar Muzdalifaga qarab yurishlikni amri boshlanadi. Mana shu narsa buyurilgandan so'ng hamma Muzdalifaga qarab boradi va u yerda shom va xufton namozini bir azon va ikki takbir bilan ado toptirib jam qilib o'qiladi. Bu tog', ya'ni g'or, Savr g'ori hisoblanib, mana shu payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan Abu Bakr Siddiq roziyallohu ta'ala anhumlar mana shu joyda 3 kun davomida
Makkaga hijratlari vaqtida qolgan joylari hisoblanadi. Mana shu g'orda, g'orni eshigini ko'rsatib ham qo'yiladi, tashqi olish qismlarida o'rgimchay in to'sib olganligi va bu joyga kelib kabutar in qurib olganligi haqidagi Qur'oni Karimdagi voqealar mana shu joyda sodir bo'lgan ekan. Bu suratda esa yana bir qancha mashhur insonlarning xonadonlari va uni joylashgan mintaqalari ko'rsatilgan. Xususan biz uchun judayam bir ko'p islom tarixini o'rganayotgan vaqtimizda mashhur bo'lgan joylardan bittasi Dorun Nadva deb belgilab qo'yilgan mana bu qizil nuqta bilan. Bu Dorun Nadva Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida Makka katta bir markazlashgan narsaga, ya'ni podshohlikka bo'ysunmagan, balki qabila boshliqlari tarafidan u yerlar boshqarilgan. Butun qabilalardan o'sha Makka shahrida 12-13 qabila yashaydigan bo'lsa, har 12 qabilani kattalari mana shu Dorun Nadva degan joyga to'planib, shu yerda Makka shahrini qonun qoidalari va payg'ambar alayhisolatu vasallamga nisbatan fisq va fasodlari, shunaqangi narsalarni to'planib suhbatlashadigan joylardan biri hisoblanadi. Bu mana shu Ka'ba muazzamani ro'parasida bo'lgan mana shu Dorun Nadvada o'tirgan kofirlar, mushriklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ibodat qilishlarini shular ko'rmasin deb payg'ambar alayhisalom Ka'bani bu tomonlariga o'tib, ko'p mana shu joyda namoz o'qigan ekanlar. Bu yerda payg'ambar alayhisalotu vasallam payg'ambarlik vaqtlari kelganda yoshliklari davrida shunda bir ajoyib voqea bo'lgan ekan. Mana shu voqeani ko'p xursandchilik bilan, yaxshi bir xotiralar bilan eslar ekanki, bu Hilful Fuzul voqeasi, ya'ni Abdulloh bin Jad'an xonadonida bo'lgan voqealardan biri ekan. U paytlarda payg'ambar alayhisolatu vasallam 15 dan 20 yosh o'rtasigacha bo'lgan vaqt deyiladi. Ba'zi kitoblarda 15 yosh, ba'zi kitoblarda 18 va ba'zi kitoblarda 20 yoshga to'lgan vaqtlari bo'lgan. Payg'ambarlik tushmasligidan ancha, ya'ni 20 yil avvalroq. O'sha vaqtda payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida Os ibn Vail degan juda ham Makkani kattalaridan bo'lgan, katta bir boylaridan va johillaridan bo'lgan bir inson, yamanlik bir sahobani, astag'firulloh, yamanlik bir savdogarni, yahudiy odamni molini olib qo'yadi. Ya'ni molini qanday oladi? Bugun mana shu butun olib kelgan molingni men ko'tarasiga sotib olaman, ya'ni o'pdim, hammasini sotib olaman. Senga hali borsang uyimga, uyimda men senga pul sanab beraman deydi va uyiga borgandan keyin senga kechpayt beraman deb va'da qiladi. Undan keyin ertaga kel, indinga kel qilib shuna qilib yurib, bir hafta 10 kun pulini bermaydi. Va natijada haligi inson, yahud savdogar, mana shu Abu Qubays tog'i bor, Makkaga, Ka'baga yaqin joylashgan joyda. Shu Abu Qubays tog'iga chiqib, butun Makka xalqiga qarab qichqirib baqiradiki, kim mana shunday mazlumlikka toqat qila oladi? Sizlar shunday sharaf egasizlarki, hojilarni to'yg'izasizlar, unga suv berasizlar, sizlar haram egasizlar. Sizlar shunday narsaga qanday qarab tura olasizlar? Men shunday zulm ostida qoldim deb insonlarga murojaat qiladi va natijada payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qarindoshlaridan Zubayr ibn Abul Osim mana shu narsaga toqat qila olmasdan bir nechta qabila vakillari mana shu Abdulloh bin Jad'an xonadonlarida to'planib, o'rtaga kosada bir qon olib kelib qo'yadi. Hammalari barmoqlarini qonga tiqadi. Bu Hilful Fuzul, ya'ni yaxshiliklar egasi, ya'ni yaxshiliklar nima uchun jamlangan anjuman bo'ladi. Payg'ambar alayhisolam shu anjumanga qatnashgan bo'ladi. Ana shu 6-7 kishi to'plangan bo'lsa, shulardan biri payg'ambar alayhisolam bo'lib, shunga barmoqlarini kosadagi qonga tekkizishadi va osmonga ko'tarib, mana shu zulm ko'rgan insonni haqqini ado toptirmasimizdan hech kim orqasiga qaytmaydi. Ya'ni o'lsak o'lamiz, faqatgina qon bilangina bu narsadan to'xtaymiz deydida, hammalari jam bo'lib keyin Os ibn Vail xonadonlariga boradi. Os ibn Vail xonadonlariga borib, shu insonni haqqini sen opsan dedi. U birinchi anchagina tonadi va natijada bu narsani isbotini qilib berishgandan keyin Os ibn Vail bu insonni pullarini berishlikka majbur bo'ladi. Chunki 5-6 ta qabiladan vakillar kelib, qo'llarida qilich bilan mana shu narsaga ont ichganini, ya'ni qasam ichishganligini, o'z-o'zidan bu narsa hal bo'lmasligini ko'radida va
majbur uni shu insonga pullarini beradi. Vaholanki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik tushgandan keyin xursand bo'lib mana shu voqeani eslab aytadiki, menga agar payg'ambarlik tushgandan keyin ham xuddi shunday anjumanga, shunday bir yig'inga agar taklif qilinsa, men jon deb borar edim. Ana shu vaqtdagi shu qo'shilgan Hilful Fuzul jamoasidan men juda ham xursandman. Mazlumni haqqini undirib beradigan voqealardan bittasi bo'lgan deb juda bir yaxshi holatda eslagan ekanlar. Bu voqea mana shu Abdulloh bin Jad'an xonadonlarida sodir bo'lgan ekan, Hilful Fuzul voqealari. Yuqorida Abu Jahl xonadonlari deb ko'rsatib qo'ygan vodiy, vodiyda ichida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni davrlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga juda ham ko'p aziyat bergan Abu Jahl shuni xonadoni ayni vaqtda borgan hojilarimiz bu narsaga guvohlik berishliklarida va bir qancha olimlarimizning ko'rsatmalariga muvofiq holatda bu joyda umumiy hozirgi holatda uzr so'raymiz. Hojatxona qurilgan ekan bu joyga, endi Allohning hukmi bilan yoki bir boshqa bir holatlarmi yo atay insonlar shu narsaga kelishilganmi, buni o'rnida hojatxona qurib qo'yilgan ekan. Bu suratda yana e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, Ummahoni xonadonlari bor. Bu Ummahoni xonadonlarda payg'ambar alayhisalotu vasallam shu joyda o'sha mashhur Isro va Miroj voqealari shu joyda sodir bo'lingan, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu joyda shu xonadonda uxlab turgan vaqtlarda Jabroil alayhisalotu vasallam Masjid al-Haromdan Masjid al-Aqsoga sayr qildirganlar, ya'ni Masjid al-Aqso tarafga borishliklari Isro voqeasi hisoblansa, Masjid al-Aqsodan osmonga ko'tarishligi bu Miroj deb ataladi. Isro va Miroj voqeasi mana shu Abu Tolib biroz Abu Tolibni qizlari Ummahoni xonadonlarida shu voqea sodir bo'lgan ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu voqeasi Qur'oni Karimda kelgan oyatlar bilan buni ajoyib bir shaklda aytildiki, ya'ni sizni bir kechada Ulug' Alloh Masjid al-Haromdan atroflari barakot bilan o'ralgan Masjid al-Aqsoga sayr qildirib qo'ymadimi degan Qur'oni Karimdagi oyatlari mana shu xonadonda uxlab turgan vaqtlarida shu yerdan Jabroil alayhisalom tushib payg'ambar alayhisalomni olib ketgan voqealar sodir bo'lgan ekan. Endi Masjid al-Aqso qayer deydigan bo'lsak, Masjid al-Aqso bu hozirgi Quddus Falastin davlatida joylashgan Quddus Sharif shahridagi Masjid al-Aqso masjidi joylashgan mana shu Isroil hozirgi vaqtda Isroil davlatini ichida Falastin davlati joylashgan va bu Falastin davlatining ichida Quddus shahri bor. Shu Quddus shahrida Masjid al-Aqso, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida ham birinchi biz musulmonlarda Ka'bamiz, qiblamiz ana shu tarafda bo'lgan va ana shu tarafda borib, ana shu tarafga yuzlanib biz namozlarimizni musulmonlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida birinchi namozlar o'sha joyda ibodat qilingan va bu keyinchalik payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilganlardan keyin 1 yil 8 oy yoki bo'lmasam 18 oy ham deb aytiladi. Shu 18 oy vaqt o'tgungacha mana shu tarafga qarab ibodat qilingan. Ana shu ibodatlardan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga oyati karima tushib, "Ey Muhammad, biz sizni nima uchun osmonga tez-tez yuzlanayotganingizni bilamiz" deb Alloh taolo ajoyib bir oyat bilan namozi turgan vaqtlarda siz yuzingizni Masjid al-Aqsodan endi Masjid al-Haromga buring deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga buyurgan. Bu voqealar mana shu Ummahoni xonadonlarida ajoyib bir holatda sodir bo'lgan voqealardan bittasi ekan. Agar yana e'tibor berib suratga qaraydigan bo'lsak, bu yerda Arqama xonadoni ham joylashgan. Al-Arqama xonadoni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nubuvvat kelgan vaqtlarida musulmonlar mana shu joyda yashirin holatda islomni yoyishligini harakatda tushgan. Mana shu Arqama xonadonlarida Umar ibn al-Xattob islomni qabul qilgan payg'ambar alayhisolatu vasallam qo'l ostalarida. Bu surat esa ko'rib turganimizdek qizil chiroqlar deb belgi qo'yib qo'yilgan ekan. Bu joyda shunday bir fahsh zinoga botgan bir mahalla hisoblanib, bu joyda asosan fohishalar o'sha vaqtda istiqomat qilgan ekanlar.
Endi o'ng tarafga yurilganda bu yerda qo'y bozori va eng asosiylardan bittasi yuqorida shahardan tashqarida o'rab qo'yilgan qabriston deb ko'rsatilgan. Bu qabristonda payg'ambar alayhisalotu vassalomni ayollari Hadicha bintu Huvayl onamiz mana shu joyga dafn qilingan ekanlar. Agar bu suratga e'tibor qaratadigan bo'lsak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning birinchi zavjayi mutahharalari Hadicha onamizning xonadonlari va o'ng tarafda Abbos xonadonlari, Ibn Abbos xonadonlari joylashgan bo'lib, mana shu qizil uzun chiziq tortib qo'yilgan joy hozirgi vaqtdagi Ka'bay Muazzamada, ya'ni Masjid al-Haromdagi say bor, ya'ni say Safo va Marva o'rtasida yugurishlik bo'ladi. Mana shu yugurishlik chizig'ini o'rtasi. Bularning xonadonlari mana shu hozirgi masjidda ichki qismda mana shu joylarda joylashgan ekanlar. Bu suratda esa aytib o'tganlarimizdan tashqari yana haramga yaqin joyda Bani Shayba darvozasi joylashgan. Bu Bani Shayba darvozasida ajoyib voqealardan bittasi barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Ka'bai Muazzamani qaytadan qurib, ya'ni buzib, qaytadan qurishlik voqeasi sodir bo'lgandagi Rasululloh sollallohu alayhi va sallam kirib kelgan darvozalardan bittasi. Tarixda bilamizki, yomg'ir boshqa suvlar to'planishlik natijasida Ka'ba yiqilib tushish darajasiga yetganda, ana shu paytdagi jahiliyat davrida ham o'zlarini halol pullarini to'plab turib, Ka'bai Muazzamani qaytadan qurib bitkazishadi va Hajarul Aswadni toshni Ka'bani bir chetiga qo'yishlikda qabilalar 12 qabila o'rtasida tortishuv bo'lib qoladi va hammasi tovoqdagi qonga barmoqlarini botirib qasam ichib biz qo'yamiz buni deb, agar boshqa qavm qo'yadigan bo'lsa biz o'lgungacha bir-birimiz bilan urushamiz deb shunaqangi bir tortishuvlar bo'lib turgan bir vaqtda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu darvozadan kirib keladi. Ular shunday shartga kelishilishgandiki, o'sha vaqtda yoshlari katta bo'lgan qavm kattalardan biri mana shu Banu Shayba, ya'ni Bani Shayba darvozasidan kim kirib kelsa, ana shu insonni aytganini qilamiz, shu insonning fikriga amal qilamiz deyiladi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu darvozadan kirib keladi va ularga hakamlik qiladi va aytadiki, ustidagi kiyimlarini yechib, kiyimlariga Hajarul Aswad toshini qo'yadi. Hajarul Aswadni har bir chekasidan shu, ya'ni o'sha kiyimni har bir chekasidan shu 12 qabila vakili ko'tarsin deydi va hamma qabila vakillari kelib ko'tarib Ka'bai Muazzamagacha yaqin oboradi va Ka'baga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan u muborak toshni ko'tarib uni shu joyga joylab qo'yadi va natijada 12 qabilani bir-biri bilan bo'ladigan qirg'in barot qon gacha yetib boradigan janglarini, nizolarini barham beradi. Mana shu Bani Shayba darvozasi shu voqealar bilan ham mashhur. Bu suratda esa Ka'ba Muazzamadan 20 metr narroqda joylashgan hozirgi Zamzam qudug'i joylashgan joy bo'lib, ilgari Zamzam qudug'i shunday ko'rinishda bo'lgan ekan. Yonida ikki hovuz, biri hovuzdagi suvda insonlar yuz qo'llarini yuvib tahoratlarini olishsa, narigi suvdan esa ular ichishlik uchun foydalangan ekanlar. Bu suratda qizil nuqta bilan ko'rsatib qo'yilgan Abu Qubays tog'i, bu Ka'badan, ya'ni haramdan yonida joylashgan, ya'ni Ka'badan ko'rinadi. Bu joyda hozirgi vaqtda podshohni saroyi joylashgan bo'rnida, ya'ni Safo tepaligini yonida joylashgan. Safo va Marva tepaligi mana shu Abu Qubays tog'ini yonida joylashgan bo'lib, Abu Qubays tog'i o'zini bir voqeasi bilan mashhurki, payg'ambar sollallohu va sallam birinchi marotaba ya sabaha ya sabaha, ya'ni o'sha vaqtdagi jahiliyat davridagi insonlarni hammalarini o'ziga jamlashlik uchun chaqirganlar va chaqirib turib ularga murojaat qilganki, agar mana shu tog'ni, ya'ni Abu Qubays tog'ini yoki mana shu tepalikni ortida bir dushman turibdi desam menga ishonasizlarmi degan savollari, voqealari sodir bo'lgan. Mana shu voqea mana shu Abu Qubays tepaligiga chiqqan vaqtlarda sodir bo'lgan ekanlar. E'tibor berib qarasak, Abu Qubays tog'ini yonida kichik bir tepalik, Safo tepaligi bor
va o'ng tomonda Zamzam qudug'ining yonida Marva tepaligi joylashgan. Shu Safo bilan Marvani o'rtasida hozirgi vaqtda hojilarimiz sayr qilishadi. Mana shu to'liq turgan Ka'ba atrofidagi tog'larning o'rtasida hozirgi masjid, Ka'ba-i Muazzamani masjidi katta bir shaklda joylashgan. Mana shu tepaliklar ham hozirgi vaqtda masjidni ichiga kirib ketilgan. Bu suratda esa belgilab qo'yilgan narsalar, joylar har bir qabilani yashashlik uchun o'zini ko'chalari, ya'ni hududlari joylashgan bo'lib, bu joyda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, Bani Hoshim hududi bor. Bani Hoshim hududi o'rtada mana shu joylab qo'yilgan, belgilangan. Shu yerda bo'lingan ajoyib va og'ir voqealardan bittasiki, butun qabila vakillari Ka'ba-i Muazzamaga bir yozuv yozishadiki, bu yozuvda, ya'ni Bani Hoshim urug'i bilan kim savdo sotiq qiladigan bo'lsa, qiz oldi berdi qilishlik shunaqa narsalarni qattiq taqiq ostiga qo'yib, mana shu joyda Ka'ba-i Muazzamaga shuni ilib qo'yishadi va mana shu joyda hech qanaqa insonlarga qo'shilolmay, hech kim bilan savdo sotiq qilolmasdan payg'ambar alayhisolatu vassallamni himoya qilib u zotni bermaganligi uchun bular 3 yil davomida och, nahor va katta qiyinchiliklar bilan mana shu joyda ular yashaydi. Mana shu qiyinchilik davrlarda payg'ambar alayhisolatu vassallamni zavjai mutahharalari Hadicha onamiz vafot topadilar. Oradan vaqtlar o'tishi bilan ortalaridan birinchi Abu Tolib amaklari va orqalaridan Hadicha onamiz vafot topadi va natijada payg'ambar alayhisolatu vasallamni himoyalab turgan ikki tog'lardan ikkovidan ajraydi va bularni ikkalovini vafotlaridan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallamga ko'p yomonliklarni yanada Makka qavmi aholilari kuchaytiradi. Mana shu qiyinchiliklik bo'lgan yillari va mana shu ikki yaqinidan ayrilgan yillarni payg'ambar alayhisolatu vasallam g'am yili deb e'lon qilganlar. Bu g'or Xiro g'ori bo'lib, bu g'orda payg'ambar alayhisolatu vasallam ko'p payg'ambarlik vahiyi tushgungacha o'zlarini uzlatga, ya'ni insonlardan chetga olib turgan vaqtlarida Allohni tafakkur qilib, Qur'oni Karimdagi birinchi oyati karima, ya'ni iqro, ya'ni mana shu o'qing degan oyati kalima nozil bo'ladi Jabroil alayhisolatu vasallam taraflaridan. Pastda shu Qur'oni Karim birinchi nozil bo'lgan oyatlarini yozib qoldiramiz inshaalloh. Bu suratda esa Qur'oni Karimda birinchi nozil bo'lgan oyati karimalar yozilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Iqro بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم